Albatta va albatta qiyomat soati keladi. Barcha bandalar tiriltiriladi. Barcha savol javob qilinadi. Barchani qilgan amali taroziga solinadi. Barchani qilganiga yarasha mukofot yoki jazo beriladi. Bu haq. Lekin Alloh o'sha qiyomatni qachon kelishini aytmaydi. Nimaga qachon kelishini aytmasligini sababini mana shu oyatda aytyapti. Akadu ukhfiha. Man uni qachon kelishini maxfiy qilaman. Nima uchun? Lituzza kullu nafsin bima tas'a. Har bir nafs, har bir jon o'zini qilganiga yarasha jazo yoki mukofotini olish uchun. Agar Alloh qiyomat kuni falon yili, falon kuni, falon soatda bo'ladi deb e'lon qilib qo'ysa,